Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari va kanalimning qadrli obunachilari. Sizlar bilan men Abnazar Shodmonov. Do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videomiz Urgut tumanida bo'ladigan eng katta kubkari nasib bo'lsa 20-martda bo'ladigan kubkarida qo'yiladigan sovrinlarni ko'rsatib o'tamiz. Tuyalar, toylar hamda tanalarni. Bu kubkari Urgutda Pochvon qishlog'ida Zayni Shipir, Zaynibog'ni kubkarisi, Zayni Shipir desa mahalliy tilda hamma taniydi va sizlarga ko'rsatib o'tamiz otlarini, o'zini AMG Boytumor Keller degan otlarini, butun O'zbekistonga tanilgan otlarini sizlarga video davomida ko'rsatib o'tamiz. 20-martda hamda hammalaringizni kubkarishiga kelishingizni Urgutga so'rab qolamiz. Videoni keng tarqatish uchun do'stlar, podlistadan do'stlaringizga Imo, Telegram, WhatsApp orqali videoni tarqatishingizni so'rab qolaman. Video yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlar, bo'lmasa 20-martda mana shu kub kanalda kubkarini chiqaramiz. O'tkazib yubormaysiz, nasib bo'lsa. Bo'lmasa do'stlar, sog' bo'ling. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Obunachilarimiz, aziz do'stlarimiz, sizlarga bugun uzr video qaltirayotgan bo'lsa. Hozir men mana bu zavonni ustiga chiqib olyapman. Qarang, sizlarga bugun Zayniddin bovoni ko'pkarisiga, ya'ni ko'pchilik taniydigan Zayni Shifir bovoni ko'pkarisiga 20-martda bo'ladigan ko'pkarisiga tayyorgarliklar. Mana hozir 30 dan ziyod tuyalarni olib kelishgan. Unda kichik botoliqlar ham bor. Bu yerda ham kattalari ham bor. Bu sizlarga oldindan nima desam, ko'pkarini kutishga, ko'rishga arziydiganligini bildirmoqchiman. Hozir bu yerda 30 atrofida deyapti, kimdir aytdi. Boshqasi aytayapti 30 dan ziyod, 40 ga yaqin deyapti. Buni bir ko'cha qilib haydab kelishgan. Mana shunday, hozir qarang. Yaqindan ko'rsatay endi. Mana qarang. Mana shunday butaloqlar. Hozir bu yerda hammasi emas, sabab qarang, mana bu yer. Mana bu yerda darvozamon bor. Darvozani ichida ko'p bir 10 ga yaqini bor, qolgani bu yerda, mana. Bu yerda ham bor. Mana bu yerda ham bor. Hozir u tomondan ko'rsatishga harakat qilaman, u tomonda bormi yo'qmi bilmadim, lekin qarang. Hozir shu yerni o'zida sanaydigan bo'lsak, 1 2 3 4 5 6 mana bu yerda yotgani bor, mana. Devon oldi 8 9 10 11 ha darvozada ko'rinib turibdi 12 12 ta bor qarang mana bu tuya lekin do'stlar tuyani ko'pincha jonli yaqindan ko'rmaymiz lekin gap yo'q hayvon to'g'risi qarang hammasi men tomon kelyapti qarang men adashmasam YouTube'da ko'rganman deb o'ylayapti-da meni albatta hazil do'stlar mana ko'ring. Batafsil ko'ring, bu shoshilmaymiz mayli. Bularni 10 milliongacha olgan narxini. Juda topish qiyin bo'ldi, deyapti. Mana buni bu yerda eng kattasi shunga o'xshaydi. Mana eng kattasi shu ekan. Do'stlar, endi bolalikda ko'pchilik endi multfilm ko'rgan. Shu xatolarda men ham ko'rganligim uchun mana shu tuya multfilmdagi tuya juda o'xshar ekanda, mayliyu. Qoshi, sochi, kalla suyaklari qarangda. O'xshamaydimi? Hozir yaqinlashtiringda ko'rasiz. Qarang. Agar video qaltirayotgan bo'lsa zo'r, chunki men hozir bu yerga qayerdan kelganini ko'rsataymi? Mana. Mana shuncha temirni ichidan o'rmalab mana shuni sizlarga video olish uchun oldindan bu ko'pkari ko'rishga arziydiganligini va juda katta bo'lishi hozir bugun xat yozuv bo'lyapti, taklifnoma 20-martga O'zbekiston bo'yicha umuman ko'pkari yo'q ekan. Mana shunga hozir taklifnoma yozilyapti, bir bazm bo'lyapti u ham uyda. Xo'sh, mana bu orqa tomoni shifir zavodi. Men antennalar ko'rib turibsiz. Bu yerda 6 tami 5 tami antenna bor. Hamma kompaniyaning faqat o'zining bayalaridan tashqari hamma kompaniyaniki bor. Mana bu yaqindagi Perfectumni kompaniyasi antennasi.
Mana dostlar. Xo'sh. Bu yer kolasek bo'lgan. Mana bu yerda ham antenna bor. Buni ko'rsatib o'tayin. Belen Yusel Perfectum Yumes hammasi bor. Bitta o'zim veli yo'q. O'z boshqa qolmadi ham. Xo'sh. O tomonlarda yo'q. Adashmasam mana bu tomonda yo'q, lekin bori mana shu yerda. Hozir yurib qaltirasa uzr, men mana bu zabon ustida yuryapman, ham kameraga qarab, ham oyoq ostiga qarab yuribman. Qarang, hozir mana bu darvoza tomondagisini ko'rsatishga harakat qilaman. Yana bir boshqa joyda bor deyapti tuyalarni. Hozir agar uspet qilsak do'stlar, mana bu tuyaxona yasalyapti. Shu yerga haydab o'tayotganini ko'rsataman agar kechib qolib ketmasak. Mana do'stlar, bu tomonda hozircha ko'rinmayapti. Mana hozir. Xo'sh, yaqindan ko'rsatdik. Mana bu yerni hamma taniydi. Yana bir narsa aytib o'tayin. Mana bu yerda Zayn Shifr otlari boqiladi. Mana shu yerda Zayn Shifr desa hamma taniydi. Mana shu yerda otlari boqiladi. Xullas, video yoqdi deb umiddaman do'stlar. Qo'limdan kelgunicha menimcha like'ga qo'llab-quvvatlashga arziydigan video qildim deb o'ylayman. Bu birinchi mana shu yerdan chiqib kelib, mana shu yerdan kelib, mana bu yerga chiqib oldim. Xullas. Intizorlik bilan kutamiz ko'pkarini. Mana shu kanalda boshidan oxirigacha chiqadi. Salomlar faqat bular emas, tuyalar, juda ko'p narsalar qo'yilgan, juda ko'p narsa. Hali bugun 5 bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, bugun 5 bo'ladigan bo'lsa, 15 kun bor hali. 15 kun oldindan tayyorgarliklar juda zo'r. Gap yo'q ekan, lekin mayli-yu. O'rganib qolganmi deyman? Ha, 5 marta qaytib keldi shular. Qaysin shu nima? Ketdi-ku bular. Mashhursiz o'zsizlar-da? Ha, shu qo'ylar. Ha. Qancha oyim ulardi? Ko'pkardan tushgan, ko'pkardan. Ko'pkardan tushganlari shu. Va qo'yilmaydi yana, qo'yiladi. Qo'yiladi, o'zimiz to'yga qo'yiladi. Hozir nechta ular? Bu 10 ta. 10 ta, yaxshi. Bu to'y bor deyapti, to'ylar nechta? To'ylar 30 tadan ziyod bor. 30 tadan ziyod. Yaxshi. Yaqinda olayin shuni. Mana bu yerda otxona deb ko'rsatgan edim. 1 2 3 4. Bu yerda nechta ot bor? 6 ta. 6 ta. Ichkariga da. Mana bu AMG eng qimmat shu hozir. 30 ming dedingizmi bu? AMG killer. Killer uni seydi, ha? Tyson. Tyson hozir chopilyaptimi bu? Kecha chopildimi? Kecha eshitganday bo'ldim shuni. Ana shu unisicha mana bu. Tepadagimi? Ha. Tepadagi toy bor. Ha. Bu otlar otlatgan. Ha. Mana bu to'g'risi otxona, molxona. Ha, tomonchi, bu kvartira ham bu.
Skalat kvartira. Yaxshi. Do'stlar, sizlarga ko'rsatishim kerak bo'lgan mana bu otni alohida ko'rsatishim kerak. Sababi hozir bu Urgutni eng katta, eng katta masu, eng qimmat ot deb tushundirsam bo'ladi. Sababi buni Zayni Shifir deyiladi. Ko'pkarida Zayn boboni oti, AMG oti. AMG qo'yishga sabab Mercedes bilan birga kelgan ot bu. Mercedes, AMG Mercedes bilan 30 ming dollarga olingan. Hozir bu bilan katta-katta ko'pkarida chopilyapti. Mana bu yerda mana bu qora ot esa Tyson. Mana bu o'sha taniqli Urgutda juda ko'p taniqli otlardan biri Keller, uni bilasiz. Mana buning hozir e'tiborini qaratamiz va qarang, har biriga alohida oxir juda chiroyli qilib yasalgan. Gap yo'q, lekin tuyoqlari ham juda baquvvat. Qarang, katta ot, juda katta. Buni hozir kiyimi bor. Kiyimidan tashqari kiyimini yechilgan holda ko'rsangiz juda ajoyib. Hozir nima yotganini ko'ramiz hozir. Uncha yaqin borish ham yaramaydi. Xo'sh, yoqimishda hadimiz bunga. Xo'sh, kepak, yo'q, kepak yo'g'u, arpa yemish unisi beda. Xo'sh, lekin gap yo'q. Buni o'zini otlari, o'zini ko'pkarisida 20 mart kuni bo'ladigan ko'pkarisida chopiladi deb o'ylayman. Menimcha hozir faqat minib chiqilyapti, lekin chopilmayapti. Mana bu Keller hozir eng zo'ri. Mana bu Erali aka bizni sherik. Mana bu aytdik AMG oti deb. Xullas, keyin ko'pkarini kutib qoling.